Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakotuh, Dildora o'z kanalining kuzatuvchilari. Bugun juda ham ko'p talablarga binoan, obunachilarning talablariga binoan yana YouTube'da o'z taomlarimni qo'yishni boshlayman. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan birgalikda o'zimizning jaydari karamli dimlamani tayyorlaymiz. Bunun için mal göçtü, lahm joyi ilacı barıcı, kerem, oppoq kerem, terisi, bunda yupkası, şirin boladı ve tez pişadı. Lavroy list, bana bir katta baş piyaz ve 4-5 dona kartoshka, 2 dona sabzi ve özüm öz kollarımla tayyorlagan bana pomidorli sosunu albatta taomga qo'shib yuboramiz. Bundan oldin obunachilar sizlar bilan hamma narsani uyimga nima yangi narsa olsam obzor qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Yangi kukmara qozon olgandim. Qozonga nima deb baho berasizlar? Men bu qozonni skavorodkasini ishlatganman. Skavorodka doim oppoq turadi. Bolalarim bir xilda, katta o'g'lim ko'proq o'zi uchun tuxum qovurganda 1-2 kun skavorodka tova, ya'ni qarovsiz qolib ketganda yuganimda juda ham oson ketadi. Moy dog'lari mana kukmara. Mana kukmara. Rossiyanik mana Made in Russia. Buni skavorodkasini ishlatganman. Hozir qopqog'ini ham ko'rsataman. Bugun bir yangi qozonni sinovdan o'tkazmoqchimanda. Mana bu qopqog' mana. Ko'ryapsizmi? Juda silliq. Mana kukmara. Chiroyli. Hozir qozonni gazga qo'yib, yog'ni solib, taomimizni boshlaymiz. Mana qozonimizga yog'ni kam solib qo'ymaysiz, chunki karam yog'ni yaxshi ko'radi. Hozir yog' qizigandan keyin go'shtni qovurib olishdan boshlaymiz. Bu safar chala qovurib mahsulotlarni keyin dimlab qo'yamiz. Hamma narsani terib, keyin suv solib dimlasangiz ham bo'ladi, lekin men yanada shirinroq bo'lishi uchun go'sht piyozlarni, kartoshkalarni qovurib olaman. Go'sht, bismillahirrohmanirrohim. Piyozni solamiz. Piyozimizni ham tilla rangga kirguncha qovuramiz. Mana bitta narsani aytamanda, mana endi qizlar. Mana qarang, qozonni go'shtni qovurganimizda mana bunday chetlari qizarib qoladi. Kukmara qozonida bitta afzalligi, skavorodkani birinchi marta ishlatganimda voy endi qizarib qoldi, mana bu yerni qanday ketkazaman, qiynalsam kerak deganimda yo'q, qandaydir kukmara qozonini, kukmara mahsulotlari qandaydir boshqacha ishlanadi. Ishlatganingizda, ishlatib bo'lganingizdan keyin yuvganingizda juda oson ketadi. Men o'zim ishlatganim uchun hozir sizlarga aytyapman, bu ma'lumotni beryapman. Mana shu kuygan joylardan hech ham qo'rqmang. Piyozimizni ham qovurib olamiz yaxshilab. Maydalangan kashnich. Sosayız tezirak kovurlar. İtibar verin. Aş kuyatkenden tutunca hava terletkenden daha sabzı kovurluyoruz. Nasıl püs savaranın üstünde tezirak kovurlar.
şaşırıcı payetler bolar değil mi? Mekman tepka gendi şimdi. Şimdi kutsasayız, tindir atayır bolar. Biraz tırlaren getirdi. Bana bu damaşın soğusunu hem salıp yuvaramız. Soğusumuzu hem beş on minut yakışılıp aralaştırıp kavuramız. Şırılığı yine de aşağıdı. Yani yakışılıp kavuruldu. Ana indir. Kartoshka sabzilarni oldimdan tozalangan kartoshka sabzilarni so'ng yaxshilab aralashtiramiz. Ko'rdingizmi? O'zini dimlab qo'ysangiz ham bo'ladi, lekin bunda rangini, chiroyligini qarang buni. Ancha bo'pti karam dimlama qilmaganimga. Mana. Mana go'zallik. Qanday chiroyli. Ana endi. Bu ham 5 minut qovurilgandan keyin karamni solamiz. Qizlar mana. Bir gramım su soğanı yok. Bu işini kartoshka, piyoz, sabzilerini suyu çıkıp hem kavurlu yaptı hem kaynayıp. Ben şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip çırağıyla karamlarını soğanız. Karamlı cüde hem yakışık olamayın. Öyle de karam en kötü yakışık olabilirim. Men bulsam gerek. Ana endi bir aralashtirib ko'ramiz. Keyin yana ko'ramiz, solish kerak bo'lsa solamiz. Karam o'zi shunday gabaritni ko'rinadi. Bir dimlangandan keyin bosilib qoladi kichkina bo'lib. O'zini suvga dimlayman, suv solmasdan. Chunki karamda ham ser suv, karamda ham xudo xohlasa suv bor. Qizlar, taomga qarang, hali ham holatı da qanday iştahı açar. Juda chiroyli. Ushbu taomga endi hozir zelindan solamiz. Zelin albatta maza beradi. Siz yoqtirmasangiz zelin yoqtirmasangiz solmasangiz mumkin, lekin zelin juda ham ovqatimizni shirin qiladi. Hozir 1-1.5 soatga pas olovga qo'yib dimlab qo'yamiz. Olovni pasaytiramiz. Bir saat 15 minutlar turdi. Judayam ajoyib holatda, mana suvsiz, o'zini suviga suzamiz hozir. Ta'mini tatib ko'rdim. Kartoshkalar, go'shtlar hammasi yaxshi pishgan. Suzamiz hozir. Dimlamamiz tayyor, yoqimli ishtaha. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring. Juda ezilib, mazali pishdi.
Siz ham tayyorlab ko'ring, albatta yoqadi degan umiddaman. Yanagi roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohga omonat bo'ling.